Demek yani tekrar ayet yapıyoruz, bu adamları da tanım alış gerek. Eğer hakikaten istat bilen şunlardan gap giyse, bunlar bizde imamlarımızı bulardık. Yapı onun neyden? Yaş yiğitlerinin en bir saadetinden ki, yok ki acemlerdi. Yani bizde yokuşa geldiler, Arabama geldiler. En bir saadetinden ki, Allah ulardı ahli sünneden bugün bir alim gibi muvaffak kılışı. Bu katı gap. Şunun için hem ana bir de en katı saadeti acem adamını bir haklı bilmeye diyor kırken de o. Arapçanı bilmese bu bir izler tuvalıya hakikati dese. En bir katı saadeti ki Allah onu bir ahli sünneden bugün bir alim gibi muvaffak kılışı. Bu kulağım bilen işitken ben, şu hale geçe şu neresi benim şu kulağımdan gitmedi ki şu yılda okup yürgen, 10 yılda okup yürgen adamlardan birden işitken geldim. Yani bana Abdullah Bukhari'de rahmetullah atıp geçişken de Allah'ın bir yaş yiğitke birgen nimetlerden biri şu ki eğer ibadetke kirse idana sekti. Yani sen en ilgi ibadetke kirasız o cahillikten çıkıp. O şey en de ibadetke kirgen peyitte şu yaşke en kette Allah birgen nimeti sahibi sünnet bugün bir kişiye bir adakı koyuşlu gidiyor. Onu sünnetke ündep durardı. Ahli sünnanın ulumunu istep yüreğe geldiler, Allah'ın nurunu ağzımdan uçurmak için buraya etkilerdi. Yani şuna kadar ahli sünnedeki alimlerdeki başkanı ve ulusunu kütüb yürgelerdi yani. Bunlar Allah'ın nurunu ağzımdan uçurmak için buraya etkilerdi. Allah ise nurunu tamamen yıkıladı, eğer ki kafirliği yaktırması yani. Yani bunlar ulup gitti vurgen, bunlar kamek gitti yaptı genemez de. Şunlar sen çünmeyi de bırakma oldu. Tersini yukarttık değil de, karası arkasında 10 ters çıktı vurgen yani. Bu, şundan en bir ibret olmayıydı ki, bu Allah'ın nuru çıktı vurgen yani. Ahl-i sünnet vel cemaat şunu kurtarıp çıkartken adamlar da yani. Onun mesela nereki uluşu bilen ya ki başka bir adam tükep koymaydı. Onu kevleştirseniz bir de kitap okup çıkıp bilinir diken derseler o. Nasuhi, mansuhi, umumi, hası, mutlaki, mukayyade diken gibiler. Yani sufihi okuduyla kurduyorlar o. Aslında bir de kitap okup çıkıp bilinir diken derse o. Nasuhi, mansuhi, mutlaki, mukayyade. O bir nasıl kıl kurslarda adamlar gede okup yitip bulmaz nasıl kıl kurslarda. Adamlar ki yine aleykine bunu katı gibi varırken tekrarsın. Çünkü sen dururlar. بسم الله الرحمن الرحيم سورة إتقاد أهل السنة والجماعة كتاب لنا سنة تسقلش ونترلترش ودعوة خلش فازلة حق ديجي حديث وعسر لردو قد كندك شندن يقول ما أجمعك عسر ده تختاديك وأخبرنا محمد بن محمد بن سليمان حدثنا محمد بن حمدوي حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب حدثنا عبد الله بن سابق قال يونس بن عبيد أتاد ليس شيء أغرب من السنة سنة لندى غريب ناس يغضيت ما يعني غريب ديان يعني غريب ديان يعني تابلش قين ديان يعني نادر ديان يعني مثلا عليك شنو دائما أتامزو حق يعني قرآن سنة bu hamma yoqda haligi sochilib yotadigan haligi narsa emas bu. Nodir narsa bu. Durdek bir noyob narsaki izlab topiladigan narsa. Qur'on sunnat yotibdi hamma joyda. Masalan, kitoblar, kitob qavat-qavat bo'ldi. Lekin shuni sizga haqiqatini fosh qilish Qur'on sunnatni, ya'ni haqiqiy manhaja yo'li bu g'arib narsa. Ya'ni g'arib degani uni izlab topolmadi, fikrim. Ne karab bir karıştı gene hamma gibi bir kurnur edigen narsa bulmasını yiyemem ki. Ve ağrab minhu uzu sünnet şünçelik nayab narsa bulsa ondanım nayabı onu indi taniye digen kişiler diye. Onu taniye alıyor digen kişiler ondanım nayab diye. Çünkü mesela sünnet kese adeşken, sünnet kese guru, sünnet kese bazıları bu başka da oturur etti yani. Çünkü mesela yaptı ki sünnet uzu nayab onu topken kişi ondanım nayab diye. Biz aytdik Yunus ibn Ubayd bu gapda aytayotgan kishi tobiin aslida. Tobiin ya'ni. Hop. Xabarana Ahmad ibn Ubayd hamba anba ana Muhammad ibn Husayn anba Ahmad ibn Zuhayr hadasana al-Abbas ibn al-Walid an-Nursi hadasana Wahib ibn Khalid an Ja'd ibn Abi Usman qala al-Hasan. Hasan Basri aytib, Ayyub sayyidu shabab ahli al-Basra. Hasan Basri tobiin, Ayyub al-Sixtiyani tobiin haqida gaplaydi. Kelasim tobiylar bular. Hop. Ayyub al-Sixtiyoniy Basra ahlining yigitlarini sayyidi deyapti. Endi nega kerak bu gap bizga hozir bizga? Biz aytdik-ku bu Ayyub al-Sixtiyoniy Hasan Basri bular bizni o'sha yuqoridagi sunnatni taniganlar undan ham g'arib dedi-yu. O'sha noyob odamlardan biri bular. Shular tanishib ketyapti bizga. Hozir bizning bobimiz shu aslida sunnatni saqlagan, uni tiriltirgan, unga da'vat qilgan kishilarning fazli. O'shalar da hozir bu. Ayyub al-Sixtiyoniy masalan, hammaning qulog'iga tanishmi?
Ayub Sixtiyoniy degan nom haligacha masalan ko'pchilik bir sal ilmdan xabar bo'lgan odamni quloqiga tanish. O'sha kishini mana aytayaptiki, Basra ahlini yigitlarini sayyidi deyapti. Bular tobiinlar shu bir-birini fazlini tan olganligidan deb yani. Hop. Keyingi istod bilan keltiryapti. Musand ibn Muaz al-Anbari otasidan ibn Aundan aytayotganligini eshitdim deydi. Muhammad ibn Sirin o'lganda haligi mashhur tobiinlarda ichida aytdik-ku, Sirinni bolasi kecha. Muhammad ibn Sirin büyük katta bir mufassirlardan. Tush ta'birida ham shu haligi ibn Sirinni tush ta'biri deb keltiriladi-yu. O'sha kishi Muhammad ibn Sirin. Faqat u haligi o'sha kishida hozirgi kunda kitobi deyilayotgan kitob shu kishinikimi yo'qmi o'sha haligi noma'lum narsa. Lekin aslida haqiqatan tush ta'birida katta olim bo'lgan o'sha Muhammad ibn Sirin. Hop, Muhammad ibn Sirin o'lganda shunda aytdik biz, man summa. Endi undan so'ng kim qoldi endi? Yoki man samma desak ham bo'ladi. Endi kim qoldi bu yerda ya'ni Muhammad ibn Sirindan keyin kim o'rin bosar desa Ayyub dedik deyapti. Yani, Ayyub Sixtiyoniy dedik-ku yuqoridagi. Ya'ni keyingi o'rin bosar Ayyub Sixtiyoniy. Hop, demak yana takror aytayapmiz, bu odamlarni tanib olish kerak. Agar haqiqatdan isnod bilan shulardan gap kelsa, bular bizni imomlarimiz bo'ladi, gap olinadigan imomlar bo'ladi. Hop, keyingi isnod bilan yana kelyapti. Hammod ibn Zayddan eshitdim deydi, aytayaptiki, "Kan Ayyub indi afzal man jalastuhu." Hammod ibn Zayd aslida u ham katta bir ulamolardan. Hammod aytayaptiki, "Ayyub men oldida o'tirgan eng afzal kishilardan edi," deyapti. Va sunnatga eng qattiq ergashadigan kishilardan edi. Shuning uchun ham u kishini fazlini bu yerda keltirilyapti, Ayyub Sixtiyoniy. Hop. Akhbarana Ahmad ibn Ubayd أنبأ محمد بن حسين حدث أحمد بن زهير حدث عمرو بن عاصم الكلابي حدثنا سليمان بن المغيرة قال كنت عند حميد بن هلال أتيبتكي سليمان بن المغيرة حميد بن هلال عالده وترغندم مجلسدن ترغند أيوب ويونس بن أبيتلر ونو أرقاستن إرغشت بير جروف أدملر بلن يعني حميد بن هلال ده أرقاستن تششت أيوب السختياني يونس بن أبيت ديگن قادر ديگن طبيعيلر يعني فدخلوا عليه ونو عالده كرشت فرأيت في وجهه المساءة شنو من يوجد انه بر yoqtirmaslikni ko'rdim. Ya'ni yoqtirmadi, odam uning orqasidan ergashib kelganligini-da. Shunday aytdi, nima bo'ldi sizga desam aytdiki, men o'ylagandimki, mana bu ikkalasi, ya'ni ikki shayx, Hasan va Ibn Sirin agar ular halok bo'lsa, shular o'rinbosar bo'lib qoladi deb o'ylagandim. Ayyub va Yunus ta aytibdi. Ya'ni bular nimaga men orqamdan ergashib yuribdi deyapdi-da, shunday katta imom bo'ldi deyapdi. Haligi odam Humayd ibn Hilol yoqtirmadi, orqasidan Ayyub Sixtiyoniy va Yunus ibn Ubaydga o'xshagan odamlar ergashib yurgani. Aytayaptiki, "Amin, bu Yunus ibn Ubayd bilan Ayyub Sixtiyoniyni ikkalasi katta bir Hasan Basriy ibn Sirindan keyin qoladigan katta bir ulamolar deb o'tirsam, bular nimaga meni orqamdan ergashib yuribdi?" deyapdi-da. Shularda haligi bir martabasini buyuklab qo'ymoqchi bo'ldi-da, ularni martabasi. Shuning uchun yuqorida Hasan Basriyning gapini aytdik-ku, Ayyub Sixtiyoniy Ahli Basra yigitlarining sayyidi dedi-ku Hasan Basriy. Hasan Basriyni o'zi guvohlik beryaptiki, demak Ayyub Sixtiyoniy u yoshda shabab bo'lganda Hasan Basriy bu gapni aytgan, ya'ni haqiqatan Hasan Basriydan keyingi qolgan o'rin bosadir degan. Shunda men aytdimki, biz ham shunday deb umid qilamiz ularda dedik deyapti. Qola, shuning uchun keyin haligi Humayd ibn Hilol aytdi, "Ko'rmaysanmi unda men orqamdan ergashib yurishini?" deyapti. Ana unday bir katta imom bo'lib qoladigan odam bo'lsa, men orqamdan nimaga ergashib yuradi deyapti-da, haligi uni o'zini martabasiga qo'yapti. Va ularni shu qilig'ini yoqtirmadi. أخبرنا أحمد عن محمد حدث أحمد بن إبراهيم حدث عمرو بن عاصم حدث أبو سليمان رجل من بني النمير نمير قال رأيت سالم بن عبد الله يسأل عن منازل البصريين سالم بن عبد الله تكردم بصري لر منزل لر حقد سورة كلي أيوب كلدم يوم ما يدب سورة كلي يعني سالم بن عبد الله أبو عبد الله من مرد أغله عبد الله من مرد أغله Hozir basraliklarni manzillardan so'rab yuribdi, Ayyub Sixtiyoniy keldimi yo'qmi deb. Ayyub Sixtiyoniy o'zi basralik dedi-ku. Ayyub Sixtiyoniyni izlab yuribdi ya'ni. Falamma ra'ahu Ayyub, Ayyub Sixtiyoniy Solim ibn Abdulloh nomlarini ko'rgandan keyin jama haylay unga yugurib borib, uni quchoqladi, ya'ni Solim ibn Abdulloh. Qola va ja'ala yadumuhu ilay, quchoqlab bag'riga bosdi deydi. Qola va ida rajulun qarasa, lekin xoshin bir dag'al kiyimlar kiygan xoshin degan ko'rmisiz odam
Hoşin, ko'rimsiz odam ekan. Ya'ni Abdulloh ibn Salim ibn Abdulloh ibn Umar deyapti. Ko'rimsiz odam alayhi siyabul xoshina, ustida haligi qalin kiyimlar, ko'rimsiz qalin kiyimlar kiygan odam ekan deyapti. Shunda men aytdimki, bu kim desam, aytdiki bu Salim ibn Abdulloh ibn Umar deyishdi. Abdulloh ibn Umar o'g'li Salim Ayyub Sixtiyoni izlab yuribdi-da. Ayyub Sixtiyoni izlab yuribdi. Endi bu ham bir o'ziga yarasha uni Ayyub Sixtiyoni deb fazliga dalolat qiladi. أنا كين إسناد حماد بن زيد تنكرا قال أيوب إني أخبر بموت الرجل من أهل السنة فكأني أفقد بعض أعضائي أيوب السختيان دي من آيات كنا كان من أهل السنة دم بوجن بركشين علمان خبرة بيرسى منك بعض أعضائي من يقات كان دي بولم إن هذا كن أول سخوصا بولت ده هذا أول دي الحمد لله أول دي قتل دي بتاسد حدثنا أخبرنا الحسن بن أحمد بن إبراهيم الطبري حدث عبد الله بن سعد بن بروجردي حدث عبد الله بن محمد بن وحب الدينوري حدثنا إسماعيل بن أبي خالد حدثنا أيوب بن السويد عن عبد الله بن شوزب عن أيوب قال إن من سعادة الحدث والأعجمي أن يوفقهم الله لعالم من أهل السنة أيوب السختياني أتيبنا يوش يجتلرنا إن برسعادات دانكي يوكي عجم لرده Endi o'xshi kelganlar, arab bo'lmaganlar. Eng bir saodatidanki Alloh ularni ahli sunnadan bo'lgan bir olimga muvaffaq qilishi. Bu katta gap. Chunki masalan hozirgi kunda ko'p ko'rasiz masalan Fransiya, shunaqangi haligi Britaniyadan haligilar musulmon bo'lib kelgan odamlar bo'ladi-yu, aksar madhariy bo'lib ketyapti. Nimaga ham shunday? Sababi bunday qarasangiz, chunki ularda hali endi dinga kirgan paytda o'g'irlab ketyapti-da shu madhariylar. Bular yo'qotdi endi yangi kirgan dinga kirgan odamga tinchgina hayot qo'paruvchilik yoqmaydi unga. Chiroylik shu oppoqqina kiyim olib, oppoqqina paypoq olib, buni kiyib olib yurish yoqatdi unga ya'ni. Ana shunaqa qilib tortib ketyapti-da uni o'ziga. Madhali bo'lib ketyapti, suf bo'lib ketyapti, shunaqa bo'lib ketyapti ya'ni. Shuning uchun ham ana bu yerda ana shu eng katta saodati ajam odamni bir haqni bilmaydi-yu kirganda u. Arabchani bilmasa u bir izlab topa olay haqiqatni desa, eng bir katta saodatiki Alloh uni bir ahli sunnadan bo'lgan bitta olimga muvaffaq qilsa deyapti ya'ni. Yoki yoshdi deyapti. Yoshlikda ham hammada haligi g'urur bor, boshqa bor, kuch bor. qon qaynaydi bir baloga kirib ketib qoladi-da. Shuning uchun ahli sunnani bir insoniga muvaffaq bo'lishlik bir saodat deyapti. Endi yuqoridagi gapda yana bir katta tamg'i bor. Yuqoridagi ma'no Ayyub Sixtiyoni degan gap edi ham aytdi-ku, bir ahli sunnadan bir insonning o'limini eshitsam, bir a'zoyimni yo'qotgandek bo'laman dedi-yu. Men qulog'im bilan eshitganman. Shu haligacha shu narsa meni shu qulog'imdan ketmaydi-ki, shu yerda o'qib yurgan, 10 yilda o'qib yurgan odamlardan biridan eshitgan gapim, ya'ni Abdulloh Buxoriyda rahmatulloh otib ketishganda bir odam aytayapti, ha o'zida katta gapirdi deyapti. Xo'p, nima bo'lganda ham o'sha kishi xo'p katta gapirgan bo'lsa ham, bir ahli sunnadagi odammidi? Ahli sunnadagi odammidi. Nima deyish kerak ekan, demak, musulmonsan, ahli sunnadan bir odam ketsa ya'ni. Bir a'zoyini yo'qotgandek bo'ldi. Masalan, gohida qo'lingizni bir arraga tiqasiz, arilib ketganda o'zidan bo'ldi-da, demaysiz u. Ba'zisini yo'qotsangiz odamlarda hozir shu hasad, kibr, haligi odamni bir martabasini tan olmaslik, bir ichidan haligi uni bir qoqilishini kutib o'tirish degan xislatlar bor-da. Ana shu paytda xohlang, xohlamang, shuning uchun o'sha vaqt kelishdan oldin ichingizdan buni chiqarib tashlashingiz kerak. O'sha vaqtgacha chiqarib tashlamasangiz, o'sha vaqt kelganda keyin tilingizdan chiqib ketib qoladi. Tutib o'tira olmaysiz o'zingizni. Ichida odamlarga hasad, kibr, ana shunaqa narsa tugilib yurgan bo'lsa, o'shanaqa vaqt kelgandan keyin iloji yo'q, og'zidan chiqib ketadi. Bo'lmasa insonning ichida haligi tutib turolmay qoladi. Hop. Keyingi yana isnod bilan Ibn Shawzab aytayapti. Inna min ni'matillahi 'ala ash-shab idha nasaka an yuwaha sahiba sunnatin yahmiluhu 'alayha. Allohni bir yosh yigitga bergan ne'matlaridan biri shuki, agar ibodatga kirsa idha nasak degan. Masalan, endi haligi ibodatga kirasiz-ku johillikdan chiqib. O'sha endi ibodatga kirgan paytda shu yoshga eng katta Alloh bergan ne'mati sohibi sunnat bo'lgan bir kishiga birodar qilib qo'yishligi deyapti. Uni sunnatga undab turadi. Yahmiluhu alayha ya'ni ala sunnat. Bu sunnatga undab turadi. Hop. Keyingi isnod Yusuf ibn Asboddan keladi. U kishi aytadilar. Meni otam qadariy, tog'alarim rofizi edi. Alloh meni qutqardi deyapti Suyon bilan. Qarang qanday zalolatli ishdan chiqib kelyapti. Otam qadariy onam tog'alarim ona tomon nima rofiziy shiyalar Alloh esa meni qutqardi deyapti Sufyon sabab Alloh ham shunday zohirda Sufyonni mutlaq aytilganda savriy nazaratda odatda ya'ni keyingi yana isnod
Umar ibn Zalzan aytadi. Qolali Ayyub, Ayyub Sixtiyoni menga aytdi deyapti. Ey Umara, iza kana ar-rajul sahiba sunnatin va jama'atin fala tas'al an ayy halin kana fi. Agar bir inson sunnat sohibi, jamoat sohibi bo'lsa, uni boshqa holatini tikilab surishtirib o'tirma deyapti. Ya'ni hali kavlama deyapti-da. Bir insonni bilasanmi, ahli sunna va jamoat deb bo'ldi, kavlama. E'tiqodini bilasiz, yurish-turishini bilasiz, endi hali mayda chunda gunohlarni kavlab, kirdikorini tikilama deyapti. Muhammad ibn Zayd aytadi yana kan ayyub yablughuhu mautul fata min ashabil hadis fayura zalika fi va yablughuhu mautur rajuli yuzkar bi ibadatin fama yura zalika fi. Ayyub Sixtiyoniga agar hadis ashablardan bo'lgan bir yigitning o'limi xabar yetsa, ahli sunnadan bo'lgan kishini demoqchi-da, bir o'limi xabar yetsa, bu o'shanda ko'rilardi alomat, ya'ni mahzunlikda ashabul hadis bo'lgan, ahli ilm bo'lgan bitta odam o'lganligini, mahzunligi unda ko'rilardi. Lekin bir ibodat bilan zikri tanilgan odamning o'limi xabar yetsa, bu unda hech asorat ko'rilmas. Bitta obid o'ldi desa, u yerda obid. Obid, ya'ni obidning manfaati chunki o'ziga-da. Ashabul hadis, ashabul sunna bo'lgan odamning o'limini zarari esa nima? Ummatga bo'ladi. Shuning uchun ham aytayaptiki, ahli sunna va jamoa bo'lgan bir olim bo'lgan kishining o'limi xabar yetsa, yuzda alomati mahzunlik ko'riladi deyapti. Obidda esa hech mahzun bo'lib o'tirmasdi. Obid o'zini qutqardi-da, aksincha ibodat qiyinchiligidan boshqadan ketdi obid. Hop, yana keyingi isnod Hammod ibn Zayddan aytadi. Hazartu Ayyub as-Sixtiyoni. Ayyub as-Sixtiyoni oldiga hozir bo'ldim deyapti. Ayyub as-Sixtiyoni yaqsil Shu'ayb ibn al-Habhab, Shu'ayb ibn al-Habhabni yuvayotgandi. Ya'ni o'lganda-da Shu'ayb ibn Habhab degan bir insonni o'lganda yuvyapti. Aytar edi. Innal ladina yatamannawna mauta ahli sunnati yuriduna an yutfi'u nurallohi bi afwahihim. Alloh mutim nurihi walau karihal kafir. Ahli sunnani o'limini istab yuradiganlar Allohning nurini og'iz bilan o'chirmoqchi bo'layotganlar. Mana shunaqa ahli sunnadagi olimlar yoki boshqani bir o'lishni kutib yurganlar-da ya'ni. Ular Allohning nurini og'iz bilan o'chirmoqchi bo'layotganlar. Alloh esa nurini tamomiy qiladi agarchi kofirlar yoqtirmasa. Ya'ni bular o'lib ketavergan bilan qolmay ketyapti degani emas-da. Shu narsani tushunmaydi bir ahmoqlar. Bittasini yo'qotdik deydi, qarasa orqasidan o'ntasi chiqib turaveradi. Yani. Bu shundan ham bir ibrat olmaydiki, bu Allohning nuri chiqaveradi. Yani. Ahli sunna va jamoa shuni ko'tarib chiqayotgan odamlarda ya'ni. Uni masalan hali o'lishi bilan yoki boshqa bilan tugab qolmaydi ya'ni. Alloh mutim nurihi va karihal kafir. Shuning uchun ham o'sha endi Allohning nurini ko'tarib yuribman degan odamlar ham endi shuni tushunib olish kerakki, Allohning nurini ko'tarib yurgan bo'lsa, Alloh nurini tamomiy qiladi siz bilan ham boshqa bilan ham. Faqat men deb o'ylamaslik kerak. O'sha lampochkada ya'ni nurni ko'tarib yurgan. Hop. Samiyata Hammad ibn Zayd yana. Hammad ibn Zayd aytdi. Qol ibn Aun salasun uhibbuhunna li nafsi va li ashabi. Hammad ibn Zayd aytadi. Hammodan deylar, ikkalasining bittasi bu. Hammad ibn Salam va Hammad ibn Zayd ikkita Hammod bor, Imom Buxoriy va Muslimdagi katta shayxlardan. Ibn Aun aytdiki, uch narsa borki, men o'zimga ham, ashablarimga ham shuni yaxshi ko'raman. Fazakaru qiroatul Qur'on va sunna. Qur'on o'qish va sunnatni o'qishlikni zikr qilishdi. Ya'ni shu ikki narsa, ikkitasi. Uchinchisi esa aqbalu yoki aqbil aqbala rajulun ala nafsihi va laha minan nasi illa min khayr. Aqbala rajulun ala nafsihi va laha minan nasi illa min khayr. Uchinchi xislat shuki, bir odam o'zini nafsiga qarasa-da deyapti. Odamlardan shu o'zini tortsa deyapti. Va laha anin nas degani minan nas odamlardan o'zini chalg'itsa-da o'zini nafsiga qarasa. Ya'ni odamlardan haligi xatosini, odamlarni kirdikorini kavlamasdan o'zini nafsiga qarasa-da illa min khayr degani faqat yaxshiligini tegirsa odamlar. Uchinchi xislat shu. O'zimga ham shuni ravo ko'rardim deyapti va ashablarimga ham shuni ravo ko'radim deyapti. Birinchisi, ikkinchisi tushunarli Qur'on sunnat. Uchinchisi shu natijasi bo'ladi-da, o'z nafsiga qarasa-da odamlardan chalg'isa deyapti. Nima degan odamlardan chalg'isa degani, shu odamlarni haligi kirdikorini emas, o'zini kirdikorini istasa. O'zini kirdikorini poylab yursa. Keyingisi Kataba Abdurrahman ibn Mahdi fi wasiyatihi allati awsa biha ahlihi va waladihi. Abdurrahman ibn Mahdi vasiyat qilib ketgan ekan ahli va farzandlariga. Unzuru ma kana alayhi Ayyub va Yunus va Ibn Aun.
ya'ni Ayyub Sikdiyoni, Yunus ibn Ubayd va Ibn Avn yuqoridagi Ibn Avn gap keltirildi yuqorida hammamiz aytdik. Ana shu uchalasini qaranglar va so'ranglar Ibn Avnning yo'li qanaqaligini. Fa innakum satajiduna man yuhaddisukum anhu, sizlar o'shalardan sizlarga hadis aytadigan kishilarni topasizlar. Ular yo'liga ergashiladi va vasiyat qilib ketyapti endi sizlarga. Abdurrahmon ibn Mahdi aslida bu ham katta imom. O'sha kishi o'layotgan chog'ida Ayyub, Yunus ibn Avnni yo'lini istaylarda odamlardan so'rab izlab, ana shular yo'liga ergashiladi deb boshqasi vasiyat qilib ketyapti. Yo'q, u shunchaki nom u. Kitobda nom u. Bir inson ismi emas. Xo'p, keyin yana Abdurrahmon ibn Mahdiydan kelyapti. Yaqul إذا رأيت بصرياً يحب حماد بن زيد فهو صاحب السنة. مقدار حماد بن زيد. أجاب بالبصرة ده برادام حماد بن زيد يشكر جن لكن كورسين هو صاحب السنة بولاد ديت. دمك حماد بن زيد أهل السنة ده كي ون أهل السنة كني يشكر ديت. أنا استاذ بن عبد الرحمن بن مهدي ده كيل تريبت. عبد الرحمن مهدي هذا. لم أرى أحداً قط أعلم بالسنة ولا بالحديث الذي يدخل في السنة من حماد بن زيد. عبد الرحمن مهدي هتيبت كي. Sunnatni men eng yaxshi biluvchi, hadisni yaxshi biluvchi, hadisga, sunnatga nimalar kirishligini biluvchi Hammad ibn Zaydchaligini ko'rmaganman. Bular endi o'zining zamonasida. Masalan, ulardan keyin Imom Buxoriylar chiqdi, ular Imomul Muhaddisin deyiladi, Imom Muslimlar chiqdi. O'zining zamonasida bular hozir hammasi. Hop, yana keyingi sinat ham xuddi shunday, Abdurrahmon ibn Mahdiydan 40-chisi ham 41-chisi ham shunday, Abdurrahmon ibn Mahdiydan. Yaqul ibn Aun fil Basriyin aytyaptiki, Ibn Avnni agar basralilar ichida Ibn Avnni yaxshi ko'rayotgan kishini ko'rsang, xotirjam bo'laver deyapti. Basrada bitta odam ko'rib qoldingizda, Ibn Avn haqida nima deysiz deyapsiz. O'sha zamonlarda-da endi hozir Ibn Avnni kim taniydi? Ibn Avn haqida nima deysiz siz? Ibn Avnni yaxshi ko'rsa, xotirjam bo'laver, yaxshi odam deyapti. Demak, uni yaxshi ko'rgan ham yaxshi bo'ladi demoqchi-da. Kufaliklar ichida Malik ibn Mig'valni yaxshi ko'rganini ko'rsang va Zaydat ibn Qudamani yaxshi ko'rganligini ko'rsang, bilaverki, u ham yaxshi odam deyapti. Farju xayrohu deyapti, yaxshiligini umid qilaver deyapti. Shom ahlida Avza'iyni yaxshi ko'rganini, Abu Ishoqul Fazoriyni yaxshi ko'rganlarni ko'rsang, unga ham xotirjam bo'laver deyapti. Va Hijoz ahlidan Malik ibn Anas, Imom Malik deyapti. Yaxshi ko'rgan odamni ko'rsang, unga ham xotirjam bo'laver deyapti. Hop. Akhbarana Ahmad ibn Ubayd, anba Muhammad ibn al-Husayn. أنبأ أحمد بن زهير حدثنا أحمد محمد بن عباد بن موسى حدثنا الفلكي قال كان عمار بن رزيق وسلمان بن قرم الضبي وجعفر بن زياد الأحمر وسفيان الثوري أربعة من توت كشي حديث طلب قلاد وطور الأس ديهم شيالي بارد سفيان الثوري ديهم حتى كي كان يتشيعون شيالي بارد ديهم سفيان الثوري ديهم Sufyon Savri keyin Basraga chiqdi-da Ayyub Sixtiyoni va Ibn Avnlarga yo'liqib, keyin shiyalik tarixib ketdi. Asli Sufyon Savrida ham aniga shiyaligi bor edi. Ayyub Sixtiyoni va Ibn Avnga o'xshagan ahli sunna ulamolariga yo'liqib, shiyalik tarixib ketdi. Yuqoridagi gap ham kimni gapi edi? Ayyub Sixtiyoni degan gap edi, ha? U haligi Alloh muvaffaq qilishligi bir ahli sunnadan bo'lgan insonga dedi-yu, u Ayyub Sixtiyoni degan gap edi. Bo'lgan albatta unda ham har xil tabaqasi bo'lganda, masalan Ashara imomiyya masalan, boshqa tabaqalar har xil bo'lganda, haqiqiy g'ulotlari ham bo'lgan. Va ba'zilar yengillari ham bo'lgan. Shu jumladan, shuning uchun ham masalan ba'zilarining hadisi Imom Buxoriy, Imom Muslim rivoyat ham qilgan. Ular qanaqa shiya bo'lgan ular? Desa, ahli baytni yaxshi ko'rgan xolos, boshqa unaqangi shirki yo'q. Masalan, haligi Muomir roziyallohuni baribir ozroq gina qilgan. Ayrozon urush qilgan uchun so'kmagan, la'natlamagan, boshqa qilmagan, shu tomondan haligi tashayyu, fihi tashayyu deyiladi-da shuning uchun. Fihi tashayyu degani boshqa, shi'i degani boshqa-da. Fihi tashayyu desa nima bo'lganda, o'sha qisman bir haligi bir qamchi bor deydi-yu haligi. O'shanaqasi bor degani albatta. Hop, akhbarana Ali ibn Muhammad ibn Umar, anba Abdurrahman ibn Abi Hatim, haddathana Muhammad ibn Muslim, qala sami'tu Abu Zayd yaqul, sami'tu Abdurrahman ibn Mahdi yaqul, an-nas ala wujuh, odamlar har xil bo'ladi deydi. فمنهم من هو امام في السنه وامام في الحديث بعض odamlar borki sunnatda ham imom hadisda ham imom ya'ni fiqhda ham imom hadisda ham imom da ba'zilar aslida va ba'zilar borki hadisda faqat imom ammo ham sunnatda ham hadisda imom bo'lgan kishi Sufyon Savri deyapti shuning uchun ham aytamiz masalan Abu Hanifa, Imom Malik, Imom Shofiy rahimahumulloh bularni
o'zlarining mazhabi bo'lganisini kerak, Sufyon Savriy degan mazhabi bo'lgan. Mazhabi Savriy deyilgan. Endi bularning mazhabi shu tarqalmagan xolos ya'ni. Tarqalmagan. Hech qanaqa uni kamligi yoki ilmsizligidan dalolat emas, tarqalmagan. Shuning uchun ham aksincha aslida ham hadisda ham fiqhda kim bo'lgan deyapti uni? Imom bo'lgan deydi. Masalan Abu Hanifa albatta u kishi hadisda imom bo'lgan deyilmaydi. U kishi nimada imom? Fiqhda ya'ni. أخبرنا علي بن محمد بن عمر أنبأ عبد الرحمن بن أبي حاتم حدثنا أبي حدثنا عبد الرحمن بن عمر الأصبهاني قال سمعت عبد الرحمن المهدي يقول أئمة الناس في زمانهم أربعة والزمان ده إنسان لرنين إن كت إمام لاره تورت تديب كوفة ده سفيان ثوري بوجن إمام مالك حجاز ده بوجن يعني مدينة يرلرده أبو زعيم شام ده بوجن حماد بن زيد بصرة ده بوجن تورت ده والزمان استك إن كت إمام لاره keyingi isnod bilan iroqdada hammasi Abdurrahman ibn Mahdi aytadi lam ara bi sunnati va ma yadkhulu fiha min Hammad sunnatni va sunnatga nimalar kirishligini Hammad ibn Zaydchalik biladigan kishini ko'rmadim va sunnatni eng yaxshi sifatlab beruvchi Shihab ibn Xirosh salik biror kishini ko'rmadim shuni savri u gapirsa unga yuzim turib turadi deydi yana haligi Shihob ibn Xiroshga xatdim. Abdulloh ibn Muborak singari balog'atli kishini ko'rmadim deydi. Ya'ni haligi ta'sirchan gapiruvchi. Baligh degani nima degani? Shu yetkazib berib gapiruvchi deganida, ya'ni Abdulloh ibn Muborakda shu xislatini aytibdi. Akhbarana Ali anba Abdurrahman akhbarani Abi haddathana Ahmad ibn Ibrahim ad-Dawraqi haddathani al-Qasim ibn Salam akhbarani Abdurrahman ibn Mahdi qala ma kana bi Sham ahadun a'lam bi sunnati min al-Awza'i. Shomda avzaiychalik sunnatni biladigan odamni bilmayman deyapti. Haqiqatan avzai imom bo'lgan o'z zamonasida. Ha, bu kishida ham mazhabi bo'lgan o'zini. Avzai mazhabi shomliklarda tarqalgan bo'lgan. Hop, Samiyat al-Avzai yaqul kingis notda aytayapti. Naduru ma'as sunnati haysu darot deyapti. Bu gap qadimdan bor. Hozir masalan salafiylar bemazhablar chiqardi bu gapni deydi-yu mana. Ya'ni sunnat bilan qayerda aylansa sunnat bilan o'sha yerda aylanamiz. Ya'ni qayerda hadis bo'lsa o'shanga ergashamiz degan gapda ya'ni qadimdan bo'lgan ulamolarni mazhabi shu o'zi ahli sunnat mazhabi shu o'zi ya'ni hozirgi kunda buni haligi mutaassiblar shunday deydida buni bemazhablar chiqardi degan qayerda sunnat bo'lsa ergashib ketaversang u adashib ketasan deydi haligi mansuhi bor uni nosuhi bor deb o'zini ilmiy qilib keyin sizga shu gaplarni xalq tushunmaydigan gaplarni keltiradi avom xalq keyin shuncha gap bor ekan tagida o'tiraveradi o'zi kavlashtirsangiz bitta kitob o'qib chiqib bilinadigan narsalar nosuhi mansuhi umumi xosi mutlaqi muqayyada degan gaplar usul fiqh o'qidinglar ko'rdinglarmi uni aslida bitta kitob o'qib chiqib bilinadigan narsa u nosixi mansuxi mutlaqi muqayyadi bir narsa qilib ko'rsatadi odamlargada o'qib yetib bo'lmas narsa qilib ko'rsatadi odamlar keyin haligini buni katta gap bor ekan tagida sen tushunmaysan turaveradi hop anil avzaiy qala kana yuqol xomsun kan alayhi ashab muhammadin sallallohu alayhi vasallam va tabiun bihi beshta sifat bor edi sahobalar va tobiinlar jamoatni lozim tutish jamoatdan murod ahli sunna val jamoa jamoat. Siz qachon yashayotgan bo'lsangiz, qayerda yashayotgan bo'lsangiz, o'sha yerdagi to'da degani emas. Jamoatdan maqsad nima? Masalan, qancha odam sanadiki qorda mana. Ana shular jamoat bizda. Siz yashab turgan joyingizdagi to'da jamoat emas u ya'ni. Jamoat lozim tutish deganda shu ya'ni. Va sunnatga ergashish. Va masjidlarni obod qilish. Albatta bu shu ish oxlash emas bu. Masjidlarni ibodat bilan obod qilish. Va Qur'on tilovati. Va Alloh yo'lida jihad qilish. Hop. Yana Sufyon Savriydan keltiriladi. Ibn Muborak Sufyon Savriydan keltiryapti. Istavsu bi ahli sunnati khara fa innahum ghuraba. Ahli sunnaga yaxshi munosabatda bo'ladi, chunki ular g'ariblar. Ya'ni o'zi ham nodir kishilar. O'zi bir kamyob kishilar, shuning uchun ularga bir yaxshi munosabatda. Yusuf ibn Asbot yana Sufyon Savriyga aytganligini eshitdi. Idza balagaka an rajulin bil mashriqi sahibi sunnatin va akhar bil maghribi فبعث اليهما بالسلام وادع لهما ما اقل اهل السنه والجماعه شلون ساوريت يعني agar mashriqda bir kishini eshitsang sohibi sunnat ekanligini boshqasi bitta mag'ribdaligini eshitsa mashriqda bitta qopdi mag'ribda bitta qopdi degan gapni eshitsang ularga salom yo'lla ularni haqqiga duo qil chunki ahli sunna va jamoa qadar oz deyapdi endi bu ham o'sha shon savriylar imomlar zamonida aytayapti gapni hop Fuzayl ibn Iyozdan eshitdim deyapti, keyingi isnod bilan. Abdusamad aytayapti.
Yaqul inna lillahi ibadan yahya bihimul bilad. Yuhyi bihimul bilad desek. Allohning bandalari bor, o'shalar sabab Alloh shaharlarni tirik qilib turadi. Lekin o'shalar bilan shaharlar tirik bo'lib turadi. Ular ashabu sunna bo'lgan kishilar. Wa man kana yaqilu ma yadkhulu jawfahu min hillihi kana min hizbillah. Kim ichiga nima kirayotganda halolmi, shuni aql qilib kirgizayotgan bo'lsa, Allohning jamoatidan bo'ladi. Ya'ni nimani yeyapti, nimani ichyapti, halolmi, hillihi. Halolligini tekshirib kirgizayotgan bo'lsa, chek kirgizgan narsalar aqlini ishlatib, o'sha Allohning jamoatidan bo'ladi. Hali Ato'ul Xaffaf aytadi, men Avza'ini oldida edim. Fa arada an yaktuba ila Abi Ishaq al-Fazari. Avza'i Abu Ishaq al-Fazari bu ham imom emasdi, imom. Abu Ishaq al-Fazari. Shu kishiga maktub yozdi, kotibga aytdi, yoz dedi. Undan boshlab yoz. Chunki Allohga qasam u mendan yaxshi. Masalan, asli maktub yozsangiz, masalan, mendan palonchaga deb yozasiz-ku. To'g'rimi? Aytayaptiki, yo'q, mendan palonchaga emas, palonchaga mendan deb yozdi. Nim farqi bor, u mendan yaxshi deyapti. Abu Ishaq al-Fazari, hatto imom kishi ham shunday. Abu Ishaq al-Fazari. Asli Avza'i ham kichkina imom emas. Lekin bir-birini shu haddini e'tirof etganligidan-da bular. Shu narsada ham hattoki e'tibor beradi. قال ابو صالح لقيت فضيل بن عياض فعزاني بابي اسحاق القاضي الفزاري فضيل بن عياض يقول قسم من ابو اسحاق الفزاري بلن تعزيه بلدر وفات اتكنده ده يعني قال ايتكي لربما اشتقت الى المسيساتي من گاهده شو مسيساگا بارشگا مشتاق بولردم من اصلا رباط تورش فضيلتي چون مس ديپت شو ابو اسحاق كورش يعني مسيسا رباط جاي بوگنده رباط توريدگان جاي aytayapti shu ko'pincha shu missisaga borgim kelardi ribot uchun emas deyapti Abu Ishoq al-Fazoriyni ko'rish uchun deyapti kim aytyapti u gapni Fuzayl ibn Iyos tobiinlar kattalaridan Qoli ibn Abi Khaysama hadhihi al-ahadis kulluha an sahibin lana bil basrati yuqalu lahu Muhammad ibn Harun Abu Nashid King isnod bilan Abu Bakr ibn Ayyosh aytyapti qolahu rajul ya Abu Bakr mani sunni Abu Bakr ibn Ayyoshga aytdi kimni sunni deyiladi Yani şunu tirgeçken deydi. Qala aytki allazi iza zukiratil ahwa'u lam yata'assab li şey'in minha. Sunnatki irgeçken de şunu adamın aytdinladı ki her xil havolar zikir qilinsa, hali mazhablar. Bir ortasiga ta'sir qilmaydigan adamni sunni deydi. Ulonilarmi, tustonilarmi, hammasiga gapirib chiqaversangiz ham ulonayman deb olmaydigan adam. Qaysi toifada haq bo'lsa, shunga ergashadigan adam. Ana shuni kim deyiladi? Ana shuni ashabu sunna deydi. Hop. Yana yuqoridagi Abu Bakr ibn Ayyoshdan eshitdik deyapti. Yaqul as-sunnatu fil islam azzu min al-islam fi sa'ir al-adyan. Islomni ichida sunnatga ergashish boshqa dinlar ichida islomga ergashishlikdan da azizroq deyapti. Ya'ni noyobroq degan, azizroq degan. Masalan, dunyoda minglagan diyonatlar bor. O'sha diyonatlarni ichidan islomni topib olish qiyin-ku, to'g'rimi? Bunday johillar, mushrik kofir odamga ergashish. Endi islomga kirgandan keyin ham xosatan islomni ichida ham sunnat yo'liga ergashish shundan ham nodirroq deydi. Sunnatni ergashishlik nodirroq, ya'ni topish qiyinroq o'shanga ergashishlik. Hop, yana Abdul Muborakdan keltiradi. Ma ra'aytu ahadan ashroh li sunnati min Abu Bakr ibn Ayyosh. Abdulloh Muborak aytayapti. Sunnatni Abu Bakr ibn Ayyoshchalik sharhlovchini ko'rmadim. Sunnat sharhlovchisi. Endi Asad ibn Musa aytadi, kuntu inda Sufyan ibn Uyayna. Sufyan ibn Uyayna oldida o'tirgandim. Darovardiyning o'limi xabari kelib qoldi Sufyan ibn Uyayna. Darovardiy o'libdi degan gap kelib qoldi. Qattiq jazavaga tushdi, jazaa degan. Va azhara al-jazaa, jazavasini zohir qildi. Ya'ni haligi o'limini eshitibdi. Ya'ni darovardiy katta imomda u kishi. O'zi o'lmagan ekan deyapti. U o'lmagan ekan haligi darovardiy. Shunda biz aytdikki, biz bilganimiz bilmabmiz siz shu darajaga yetishligingiz bitta odam o'libdi degan xabarni eshitdi deyapti-da. Qola chunki shunda aytdiki haligi Sufyon o'yini. Bu ahli sunnadan dedi. Shuning uchun shuncha men haligi jazavaga tushdim dedi-da yani. Hop. Akhbarana Abdurrahman ibn Umar ijazata an ba'a Muhammad ibn Ahmad ibn Yaqub haddathana Jadi Yaqub ibn Shaybata haddathana Usman محمد اخبرنا ابو سمعه تحدثنا سفيان اخبرني ابراهيم بن ابي حفصه بياع السابري قال قلت لعلي بن حسين
Ali Husayinga aytdim deyapti. Bir odamlar aytishyaptiki, biz o'zimizni rayimizda bo'lganga gina uylanamiz deyishyapti. O'zimizning rayimizda bo'lgan kishilarningina orqasida namoz o'qiymiz deyishyapti. To'g'rimi shu gap degan? Masalan aytadi-yu hozir Hanafiyga qiz berish kerak. Maturidiyga qiz berish kerak. Maturidiy bo'lsa Maturidiyga uylanish kerak. Safiyga uylanish mumkin emas. Nasroniy ayolga uylanish mumkin emas ekan, mumkin ekan, Salafiy qiziga uylanish mumkin emas. Nasroniy ayolga uylanish mumkin mana, to'g'rimi? Alloh ajiz bergan Qur'onda. Yahudiyga ayolga uylanish mumkin. Yo'q, Salafiy qiziga uylanmaydi. Yoki Maturidiy, yoki Ash'ariy yoki boshqaning qiziga uylanish mumkin emas. Yoki shunaqada insonlarda ya'ni. Shunaqa e'tiqodga kirib qolgan yoki o'sha orqasidan namoz o'qish mumkin emas sizga ya'ni. Toifa kashf bo'ladi. Falonning pustoniga orqasida, bu pustoniga pustoniga qilish mumkin emas degan gaplar ya'ni. Shunda Ali ibn Husayn aytdi, sunnat bilan uylanamiz, sunnat bilan orqasidan namoz o'qiymiz. Ya'ni falonning pustoniga emas, sunnatga qaraymiz. Qay darajada sunnatni tutganligiga. Masalan, gohda bir odamlar bor-da, Ash'ariyman deydi. Nima deydi desangiz, bilmaydi o'zi nima deydi. Qarasangiz, hamma narsasi tuzuk bir odam. O'zi bilmaydi nima deydi. Nomi shu. Masalan, endi siz u nom bilan hukm qilmaysiz odamlarga. Innalloh la yanzuru ila suvarikum degan. Shu masalan aynan haligi Xolid ibn Valid qissasida asqotatda bizga odamlar sobana dedi, aslamna deysha olmadi. Sobana. Bular tushunmadi, sobana degani nima yo, aslamna degani nima. Ikkasi bir ma'noda aslida. Qaytdik degani ya'ni. Islom ham nima degani? Shu kufrdan qaytib islomga taslim bo'ldik degani. A shunda Rasululloh Xolid ibn Validni o'sha o'ldirgani uchun ularni ma'lumot qildi-yu. Chunki bu odam masalan avom xalq, xos odamlar emas. Avom xalq deb bu odam ashriyman deydimi? Boshqaman deydimi? Bu avom xalq u narsani agar o'zini nima deyotganligini bilmasa, e'tiqod nima, boshqa nima, oddiy musulmon, o'sha uchun unga bir barot qilmaysiz-da ya'ni. Sunnat bilan nikohlanasiz deyapti, o'sha sunnat bilan orqasini namoz o'qiysiz. Xo'p. Ahmad ibn Abdulloh ibn Yunus aytadi. Imtahin ahlal mawsili bi Mu'af ibn Imron. Mawsil ahlini Mu'af ibn Imron bilan sinab ko'r. Ya'ni Mawsilga borda Mu'af ibn Imronga nima deysan deb ko'r. Endi o'zining zamonasida bu yer. Mawsil qoldi hozir. Agar uni yaxshi ko'rishsa, ahli sunna bo'ladi deydi. Agar uni yaxshi ko'rishsa, ya'ni kimni? Mu'af ibn Imronni. Mu'af ibn Imronni yaxshi ko'rishsa, ahli sunna bo'ladi deydi. Agar uni yomon ko'rishsa, ahli bidat bo'ladi deydi. Xuddi shunday ahli Kufani Yahyo bilan sinab ko'r deydi. Yahyolar ko'p. Yahyo ibn Sa'id Qattan bor. Yahya ibn Ma'in bor. Alloh alam qaysi biri nazar tutyapti? Hammasi imomlar yani. Hop. Akhbarana Hasan ibn Usman isnod bilan keltiradi. Sami'tu Qutaybata yaqul: "Idza ra'aita ar-rajula yuhibbu ahla al-hadis", agar bir kishini ko'rsangki, ahli hadisni yaxshi ko'rsa, masalan, Yahya ibn Sa'id, Abdurrahmon ibn Mahdi, Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal, Ahmad Hanbal yani. Ishoq ibn Rahoway, shunga o'xshagan qavmlar zikr qildi. Shunaqa odamlarni yaxshi ko'rsa bir odam dedi. Men bu sunnatda bo'ladi. Kim ularga xilof qilsa bilingki u mubtadi bo'ladi. Hop, keyin yana avundan keltiryapti. Man mata ala islam va sunnati falahu bashirun bi kulli khair. Kim islom va sunnatni o'lsa, barcha yaxshilikdan unga xush xabar bor dedi. Keyingi isnod bilan Mu'tamir ibn Sulaymon aytadi. Daholtu ala abi va ana munkasir. Mu'tamir ibn Sulaymon aytadi. Otamning oldiga shu ko'nglim sinib kirdim, xafa bo'lib otamning oldiga kirdim. Otam senga nima bo'ldi dedi. Men aytdimki, do'stim o'lib qoldi dedi. Ya'ni Mu'tamir ibn Sulaymon aytayapti. Shunda otasi aytdiki, sunnatda o'ldimi dedi. Ha desam, unda mahzun bo'layotmadi. Nima qilib o'lsa, sunnatda ketgan bo'lsa qanday baxt bu deganda ya'ni. Hop, Mu'af ibn Imron aytadi yana. La tahmadanna rajulan illa 'inda al-maut. Biror kishini o'lmasdan turib maqtay ko'rma degan. Bilmaysan qanaqa bo'ladi. O'lganda bilinar qanaqa bo'lishligida ya'ni. Yo sunnatda o'ladi, yo bidatda o'ladi deydi. Boshida hamma ham bir nima bo'laveradi ya'ni. أخبرنا عيسى بن علي أنباء عبد الله بن محمد البغوي أنباء أبو عيسى عيد الأشج حدثني عمران عتاب الفزاري الزيات قال أخبرني أبو إمراتي قال أبو سعيد فسألته عن اسم أبي إمراته فقال عبد الله بن الشيرازاز قال كنت بعبادان فرأيت في المنام شكر دم بيب عبدان دي جنجويدا يعني شكر دم شمدا بر أدامن أولب كيلنبت أبوخ كيم ده kim ko'ryapti? Yuqoridagi Abdulloh ibn Shirozaz degan odam. Bir odamni tushida oppoq kiyimda olib kelinibdi va bir kemaga qo'yilibdi. Shunda bu kim? Islomda, sunnatda o'lib najot topdi-ku dedim. Kunduzi ko'tarilgach xabar keldi, Sufyon Savri o'lib tushgicha degan. Sufyon Savri, yuqoridagi imom, Sufyon Savri o'lganligini xabar keldi debdi.
Bu boblar demek nima bo'ldi? Hammasi bobdan xulosa sunnatga amal qilgan, tiriltirgan va sunnatni saqlagan kishilarning fazilati haqidagi bob edi. Shuning uchun bu yerda hozir xosatda mana imomlardan Sufyon Savriy, Sufyon Uyayna, Ayub Sixtiyoni, Darovardiy va Ibn Aun, Avza'iy shunga o'xshagan imomlarni bizga fazilatlarini tanishtirib ketdi, ya'ni. Alloh taolo